Aka, mana 70 ga 30. Bergan sistemada, aka, вообще zo'r chiqdi, aka, 290 yilga, aka, Encore. Aka, gap yo'q ekan, aka. Yurishiga вообще чётко, aka. Расход lari вообще ozaydi sallarga, aka, 5 ta yuziga, gap yo'q, aka. Hozirgi kunda заправка lar o'chit bo'lib turgan paytda eng muammoni hal qiladigan narsa 70 ga 30 sistemasi. Akalar, bu narsani doim aytganmiz, bitta knopka bilan dizel, bitta knopka bilan metanda harakat qilsangiz bo'ladi va Encore 90 ga chiroyli holatda, hali yangisiga 70 ga 30 sistemasida установка qilib berdik. Ikkita 150 talik balon, ikkita 100 talik turish holatidan ko'rishlaringiz mumkin. Идеальный holatda qo'yib berdik. Yana eng qiziqarli joyi, akalar, bu sistemada motor ochilmaydi. Motor ochilishiga harakat ham qilinmaydi. Ya'ni original reduktor, original форсунка lar bilan chiroyli holatda va sifatli qilib o'rnatib beriladi. Shunaqa xizmatlar bo'yicha bemalol proza nomerlarimiz bor yoki pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Batafsil ma'lumot yoki narx navolar telefonlarda aytamiz. Akalar, metanda o'chib turgandan ko'ra shu narsa ham ma'qul. Sababi metanda soatlab turgandan ko'ra bitta knopkani bosib dizelda bemalol soqqani qilsangiz bo'ladi. Pastdagi nomerlarga bemalol telefon qilishingiz mumkin.